Soğuktanda soğulam akıl nakliye amal kılın. Vaktida uxlang ve uyquga toyib uyg'oning. Miyasi dam olgan odam stresga chalinmaydi. İçki tuyg'ularingizni o'zgartiring. Biror noxushlik yuz beradi. Ishdan bo'shatib yuborishadi. Daromadim kamaysa-chi, yashashga hech nimam qolmaydi kabi yomon xayollardan o'zingizni xalos qiling. Negativ hayollar sizni tark etmayaptimi? Kalbingiz notinchmi? Hadeb asabiylashaverasizmi? Demak, stres sizni butunlay zab etibdi. Bundan xalos bo'lishning eng yaxshi yo'li sport bilan shug'ullanishdir. Qanchalik g'alati bo'lmasin, jismoniy zo'riqish insonni tinchlantiradi va quvonch bag'ishlaydi. Ayniqsa toza havoda qilingan jismoniy mashqlar doimiy xavotirlik va siqilishdan forig' etadi. Stress bilan kurashishda xushbo'y hidli mevalar va purkagichli havo tozalagichlardan foydalaning. Yotoqxonangizga xushbo'y hidli havo tozalagichlardan sepib qo'ying. Shokolad ham stress bilan kurashishda samarali vosita. Muhimi, me'yorni unutmasangiz bo'lgani. Bo'lmasam ortiqcha vazndan ham stress paydo bo'ladi. Yoqimli musiqa eshiting yoki oxiri yaxshilik bilan tugaydigan komedik film tomosha qiling. Iloji boricha hayotga pozitiv ko'z bilan qaraydigan insonlar bilan suhbatdosh bo'ling. Ularning pozitiv kayfiyati sizga ham o'tadi. Ko'proq toza havoda bo'ling. Ayniqsa daraxtlar ko'p joyda. Yashil rang inson asab tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Moychechak yoki lavandali vanna qabul qiling. Bolalar bilan gaplashing. Ular stress va depressiya nimaligini bilmaydilar. Doimo beg'am va shodonlar. O'zingiz yoqtirgan mashg'ulot bilan shug'ullanishni boshlang. Masalan, rasm chizish yoki to'qish singari. Kun tartibiga qat'iy rioya qiling. Ko'proq mevalardan va yashil sabzavotlardan iste'mol qiling. Yoga yoki tinchlantiruvchi gimnastika bilan shug'ullaning. O'zingiz va yaqinlaringizga kichik sovg'alar, shirinliklar xarid qiling. Bayramona kayfiyat sog'liqqa yaxshi ta'sir o'tkazadi. O'zingizga ishoning. O'zingizni seving va hammasi yaxshi bo'lishiga ishoning. Va albatta shunday bo'ladi.